Assalomu alaykum. Sizlar ishqibozlari. Mana xudo xohlasa yoshlarimiz tayyor bo'ldi. 90 santimetrli. 11 tadan 22 ta romka ketadi. Tash bilan tash 90 santimetrli, 2 xonali. Uchlik taxtadan bo'lgan, poli ham uchlik. To'rala devor, poli uchlik taxtadan. Kimga kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Zakaz ham qabul qilamiz. Bular narxi 420 ming so'mdan. Romka tushadigan joyi 6 santimetrli. 3 tadan cho'ntagi ham bor. Qopqog'ini qalinligi 1,5 santimetrli taxtadan qoqilgan. Qopqog'i qalinligi 1.7, 1.6 shunaqa. Kimga kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 91lik 147 53 89. Bu yerda 16 ramkali yashiklarimiz bor. Bir tomoniga 4 ta, bir tomoniga 12 ta ramka ketadi. Buni ham chuqurligi 6 santimetrli. Bular narxi 320 ming so'mdan. Dastavka bor. Butun O'zbekiston bo'ylab. Taxtalarimiz mana quruq taxtadan. Telefon nomerlarimiz 91lik 147 53 89. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa sizlar xohlaganday qilib ham yasab bera olamiz.